Assalomu alaykum YouTube ahli. Hammanglarga, xolmanglar, charchamanglar, tadbirkorlarimiz, chorvadorlarimiz, mana sizlarga videolarimizni taqdim etamiz. Toshkent viloyati Parkent tumani Bo'ston qishlog'ida qurilgan chorvaxonamiz mana. Kontinent profilidan mana ko'rishlaringizni to'sinlarimizni oralig'i 30 dan tashalgan mana xorlarimizni ko'rib turishingiz mumkin mana. Tepada portichkalarimizgacha qilingan mana. Mana zimniy qilib mana salafalar tortilgan qishki endi olib tashlanadi mana ko'rishingiz mumkin. Mana chorvaxonamiz 120 shaklida qurilgan. Hazmiyat mana. Oxirlarimizni ham ko'rishingiz mumkin mana bunday shaklda mana turbalarimiz qilingan mana. Mana sement amallar uchun ajoyib mana sharoit yaratilgan mana. Chiroyli sharoit yaratilgan. Hozir 29-mart 2021 yilda olinayotgan video bu. Ko'rishinglar mumkin.